Qadırdan oquchim, sağ amanmısız? Dersimizge tayyor bolsangiz, özbek tili dersimizni başlaymız. Dersimiz mavzusu hazırgi zaman fe'li. Dersligimizdagi 121-chi ders. Bugungi dersimizda matn sarlavhasi va berilgan suratlar matndagi voqealar rivojini oldindan aytib berishni, keng yo'lli daftarda bosh harf va kichik harfning balandligi va o'lchamini saqlab, qiyalab qo'lni uzmay hamda ravon yozish suratini tezlatishni o'rganasiz. Dersimiz davomidagi tayanch so'zlar: vodiy, tog' yon bag'irlarini vodiy deb aytamiz. Baland parvoz. Baland parvoz so'zlarini, masalan, birovlarni maqtash jarayonida baland parvoz so'zlardan foydalanishimiz mumkin. Yoki qushlarning balandlarga parvoz qilishini baland parvoz qushlar deb ham aytishimiz mumkin. Aziz o'quvchim, biz bir necha darslardan buyon fe'l so'z turkumi haqida o'rganib kelyapmiz. O'rganilgan qoidalarni takrorlab chiqamiz. Siz ham menga qo'shilib takroran ayting. Shaxs va narsa buyum harakatini bildirgan so'zlar fe'l deyiladi. Fe'l nima qildi, nima qilyapti, nima qilmoqchi so'roqlarining biriga javob bo'ladi. Fe'llar bir yoki bir necha so'zlardan tuzilishi mumkin. Bir so'zdan tuzilgan fe'llar sodda fe'llar deyiladi. Masalan, o'qidim, yozdim. İki va undan ortiq so'zdan tuzilgan fe'llar qo'shma fe'llar deyiladi. Masalan, o'qib berdim, yozib bo'ldim. Qo'shma fe'llar alohida yoziladi. Ish harakatning bajarilganini bildirgan fe'llar bo'lishli fe'llar deyiladi. Masalan, o'qidim, yozdim. Ish harakatning bajarilmaganini bildirgan fe'llar bo'lsiz fe'llar deyiladi. Masalan, o'qimadim, yozmadim. Fe'llarda 3 zaman bor. O'tgan zaman, hozirgi zaman, kelasi zaman. O'tgan zaman fe'li nima qildi, nima qildilar so'rog'iga javob bo'ladi. Masalan, o'qidi, yozdi. Hozirgi zaman fe'li nima qilyapti so'rog'iga javob bo'ladi. Masalan, o'qiyapti, yozyapti. Kelasi zaman fe'li nima qilmoqchi so'rog'iga javob bo'ladi. Masalan, o'qimoqchi, yozmoqchi. Qadirdon o'quvchim, endi darsligimizning 107-betdagi 1-chi mashqni yozishdan boshlaymiz. Ko'chiring, hozirgi zaman fe'llarining tagiga chizing, shaxs va sonini ayting. Biz yumshoq o'rinli vagondan joy olganmiz. Poyezd o'rnidan qo'zg'aldi. Uning tezligi tobora ortyapti. Biz vagon oynasidan qarab boryapmiz. Uzumzor va almazor bog'lari ko'rinyapti. Ular ketidan bug'doy dalalari ulanib ketdi. Qani o'quvchilar, hozirgi zaman fe'llarini aniqlab ko'ringchi. Afarin aziz o'quvchim. Ortyapti. Boryapmiz. Ko'rinyapti. Ortyapti. Nima qilyapti? Uchinchi shaxs birlik hozirgi zaman. Boryapmiz. Nima qilyapmiz? Birinchi shaxs ko'plik hozirgi zaman. Ko'rinyapti. Nima qilyapti? Uchinchi shaxs birlik hozirgi zaman fe'li. To'g'ri topdingiz, aziz o'quvchim. Endi daftarimizga 1-chi mashqni husnixat qoidalariga rioya qilgan holda chiroyli, aniq ravon qilib yozib, ustozingizga yuborib qo'ying. Hozirgi zaman fe'llarining shaxs son qo'shimchalari bilan tuzlanishini bilib oling. Fe'llarda 3 shaxs va 2 son bor. Hozir, o'qi, yoz fe'lini shaxs va son qo'shimchalar bilan quyidagicha tuzlanishini o'rganib olamiz. O'qiyapman, o'qiyapsan, o'qiyapti. Yozyapman, yozyapsan, yozyapti. O'qiyapmiz, o'qiyapsiz, o'qiyaptilar. Yozyapmiz, yozyapsiz, yozyaptilar. Aziz o'quvchim, endi sizlar o'zlaringiz mustaqil holda daftaringizga 3, 1, 9 fe'llarini hozirgi zamonda
ushlab yozishingiz kerak. Ushlangan fe'llardan qatnashtirib, 3ta gap tuzishingiz va daftaringizga yozishingiz kerak. Masalan, qushlar pastlab uchyapti. Nima qilyapti? Uchyapti. Hozirgi zamon fe'li uchyapti. Uchinchi shaxs birlikda. Opam gilam to'qiyapti. Nima qilyapti? To'qiyapti. Hozirgi zamon fe'li uchinchi shaxs birlikda. Siz ham xuddi shunday tuzlangan fe'llaringizdan gaplar tuzib, daftaringizga yozib, ustozingizga yuboring. Rasmni kuzating. Hozirgi zamon fe'llarini qatnashtirib, gaplar tuzing. Masalan, qanday gaplar tuzishimiz mumkin? Diqqat bilan tinglang. O'quvchilar dam olgani vodiyga ketyaptilar. Ular yo'l-yo'lakay tabiatni kuzatib boryaptilar. Xuddi shunga o'xshash, hozirgi zamon fe'llarini qatnashtirib, gaplar tuzing. Daftaringizga chiroyli qilib yozib, ustozingizga yuboring. O'qing, fe'llarni aniqlab, shaxson va zamonini ayting. Bahor keldi. Tabiat uyqudan uyg'ondi. Bog'larda, qir-adirlarda, vodiylarda maysalar ko'kardi. Daraxtlarda qushlar chug'urlasha boshladi. Balandparvoz kabutarlar oyoq ostida donlab yurishibdi. Ba'zi qushlar esa tumshiqlarida loy, xaschob olib, qishda buzilib ketgan eski inlarini qaytadan tiklashyapti. Tutzorda bir bulbul sayrayapti. Aziz o'quvchi, masalan, fe'lni tanlab oling. Keldi fe'li, uchinchi shaxs, birlik, o'tgan zamon. Siz ham xuddi shunday fe'llarni aniqlab, shaxs, son va zamonini daftaringizga yozing. Fe'lda nechta gap bor? Matnda nechta gap borligini aniqlab aytishimiz kerak. Oxirgi gapning bosh bo'laklarini aniqlang. Oxirgi gapimiz tutzorda bir bulbul sayrayapti. Gapning bosh bo'laklari ega bilan kesim. Gapning egasi bulbul. Nima? Bulbul kesimi sayrayapti. Nima qilyapti? Sayrayapti. Aziz o'quvchim, fe'llarni aniqlang, shaxs, son va zamonini daftaringizga yozing. Uyga vazifa 4-mashq, 108-betdagi. Mashqni o'qing, so'roqlar yordamida hozirgi va o'tgan zamon fe'llarini aniqlab, ayting va ustozingizga yuboring. Darsimizga qayta bog'lanish. Aziz o'quvchim, dars haqida fikrlaringiz bo'lsa, albatta ustozingizga yozib yuboring. Bugungi darsimizga siz o'zingizga qanday baho qo'ygan bo'lar edingiz? Qadrdon o'quvchim, uyda qoling, karantin qoidalariga rioya qiling.